Bugungi mavzuyimiz oksidlanish darajasi. Oksidlanish darajasi deb nimaga aytiladi? Oksidlanish darajasi deb elementlar nechta elektron olganligini yoki nechta elektron berganligini ko'rsatuvchi shartli zaryadga aytiladi. Nimaga shartli zaryad desa, chunki elektromanfiyligi katta bo'lgan atom elektromanfiyligi kichik bo'lgan atomdan elektronni o'ziga siljitadi deymiz. Lekin to'laligicha bir element ikkinchi elementdan elektronni tortib ola olmaydi. Tortib ola olmaydi. Biz nimaga shartli zaryad deyapmiz oksidlanish darajasini? Chunki ozgina qaysi tarafga elektron siljisa, shuni biz elektron olib qo'ygan deb faraz qilamiz. Va elektron olgan tarafni minus zaryadlangan deymiz. Elektron bergan tarafni esa plus zaryadlangan deymiz. Nimaga desa, chunki elektron zaryadi minusda. Elektron qaysi tarafda zich bo'lsa, ko'p bo'lsa, shu taraf minus zaryadlanadi. Elektron qaysi tarafda kam bo'lsa, siyrak bo'lsa, shu taraf nisbatan plus zaryadlanadi. Shuning uchun biz buni oksidlanish darajasini haqiqiy zaryad demaymiz, shartli zaryad deymiz. Birinchi qoida oksidlanish darajasini topish uchun oddiy moddalarda elementlarning oksidlanish darajasi 0 ga teng. Ya'ni, masalan, oq fosfor P4 deb yozsak, fosfor atrofida nechta fosfor bilan bog'lansa ham ikkita atomda ham elektromanfiyligi bir xil bo'ladi. Natijada elektron hech qaysi tarafga siljimaydi. Shuning uchun ham bir xil bo'ladi elektromanfiylik va elektron o'rtada taqsimlanadi va qutb hosil bo'lmaydi. Shuning uchun bu oksidlanish darajasi 0 bo'lyapti. Kislorodniki O2 ikkita kislorod bir-biri bilan tortishadi, lekin elektron juft o'rtada teng kuch bilan tortiladi. Natijada hech qaysi tarafga siljimaydi va zaryadi 0. Natriy metallini o'zi yozilsa ham 0 bo'ladi. Oddiy modda kaliy metallini o'zi yozilsa ham 0 bo'ladi. Chunki bitta kaliy ikkinchi kaliy bilan bog'lansa hech qaysi tarafga elektron juft siljimaydi. O'zi bilamizki, metallarda elektron juft orqali bog'lanish sodir bo'lmaydi. Ya'ni ularda kovalent bog' bo'lmaydi, o'rniga metal bog' bo'ladi. Shunday bo'lsa-da, baribir biz oddiy moddadan 0 oksidlanish darajasi deb hisobga olamiz. Ikkinchi qoida, molekuladagi barcha elementlarning oksidlanish darajasi yig'indisi 0 ga teng. Ya'ni molekuladagi hamma element oksidlanish darajasini qo'shib-qo'shib chiqsak, bir-biriga 0 bo'lishi kerak. Misol uchun H2SO4 sulfat kislota vodorod oksidlanish darajasi +1, bitta elektron yo'qotgan. Oltin gugurtniki +6, 6 ta yo'qotgan. Kislorodniki -2, har biri ikkitadan qabul qilgan o'ziga. -2 degani ikkita qabul qilgan degani. +6, 6 ta yo'qotgan, +1, bitta yo'qotgan. Endi +1 ni 2 ga ko'paytirsam, +2, +6 ni 1 ga ko'paytirsam, +6, -2 ni 4 ga ko'paytirsam, -8. Mana bu ikkalasi qo'shiladi-da +8 bo'ladi. +8 ga -8 ni qo'shsam 0 ko'ryapmizki. Ya'ni mana shu qoidani biz esdan chiqarmasligimiz kerak. Biz noma'lum elementni, molekulani ichidagi noma'lum elementni zaryadini topmoqchi bo'lsak, ham oksidlanish darajasini topmoqchi bo'lsak ham mana shu ikkinchi qoidaga asoslanamiz. Hammasini yig'indisi 0 ga teng deb faraz qilinadi. Endi 3-chi qoida. Metallar bilan birikmalar, metallar o'z birikmalarida o'z valentliklariga muvofiq musbat, ya'ni plus oksidlanish darajasiga ega bo'ladi. Mana qisqartirib oqlarga ega bo'ladi deb yozib ketdik. U nima degani? Metallar manfiy oksidlanish darajasiga, ya'ni minus oksidlanish darajasiga ega bo'lmaydi. Metallar faqat plus oksidlanish darajasiga ega bo'ladi birikmalarda. U nima degani? Mana misol uchun temir 2 xloridni ichida temir 2 valentli. Demak, biz bemalol o'ylanmasdan aytishimiz mumkin, temir +2 oksidlanish darajasiga ega deb, chunki temir minus bo'la olmaydi. Temir mana bu yerda 3 valentli. Demak, uning oksidlanish darajasi +3. Metallarning oksidlanish darajasini topish juda ham oson ekan, lekin metalmaslar chalg'itadi. Nimaga desa, 4-chi qoidada aytilyapti. Metalmaslar o'z birikmalarida ham musbat bo'lishi mumkin, oksidlanish darajasi, ham manfiy, ya'ni minus bo'lishi mumkin. Uni qayerdan bilamiz? Elektromanfiyligiga qarab bilamiz. Qaysi birining elektromanfiyligi katta bo'lsa, minus zaryadlanadi, qaysi birining elektromanfiyligi kichik bo'lsa, plus zaryadlanadi. Masalan, vodorod sulfid H2S. Oltin gugurtning elektromanfiyligi 2,5, vodorodning elektromanfiyligi 2,1. Shuning uchun oltin gugurt 2 valentli bo'lganligi uchun 2 ta elektronni olib qo'ygan. Vodorod esa bitta elektronini berib yuborgan. Mana bunda ham zaryadlar yig'indisi 0. Masalan, +1 dan ikkitasi +2, -2 dan bittasi -2, +2 ga -2 ni qo'shsam, molekuladagi zaryadlar yig'indisi 0 ga teng. Mana ikkinchi qoida ishlayapti. Endi keyingi qoidaga o'tamiz. Vodorod metallar bilan bog'lansa -1 oksidlanish darajasiga ega. Metalmaslar bilan bog'lansa esa har doim +1 oksidlanish darajasiga ega bo'ladi. Misol uchun natriy gidrid, natriy metal, vodorod undan bitta elektron oladi -1, lekin H2O suv, kislorod metalmas, u bitta elektronini beradi va bemalol biz +1 deb yozishimiz mumkin. Keyingisi
noma'lum elementlar bo'lsa, moddada noma'lum elementning oksidatsiya darajasini topish kerak bo'lsa, quyidagi qoida juda kerak. Kislorod fitorli birikmasida, ya'ni O fitor 2 da +2 oksidlanish darajasi. Faqat mana shunda +2. Boshqa birikmasida plus bo'la olmaydi. Keyin peroksidlarida, ya'ni natriy peroksid, vodorod peroksid, kaliy superoksid qisqartirilgan formulasi bu. Bularda -1 oksidlanish darajasiga, ya'ni bitta elektron qabul qiladi. Biz buni qayerdan bilamiz desa, ikkita kislorodning valentligi birgalikda 2 deb faraz qilinadi peroksidlar bilan. Ikkita kislorod birgalikda 2, shuning uchun 2 indeksga tushgan. Mana bu ikkita kislorodan birgalikda 2, shuning uchun 2 indeksga tushgan. Mana bu ikkita kislorod birgalikda 1 valentli bo'ladi superoksidda. Shuning uchun 1 indeks bu yoqqa tushgan. Bularda -1 oksidlanish darajasiga ega. Demak, peroksid va superoksidlarda -1 deb faraz qilsak, qolgan barcha kislorodli birikmada bemalol -2 deyishimiz mumkin. Lekin shunda ham oddiy moddada nolligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Masalan, kislorodning birikmasi mana bu birikmada ham kislorod -2, nitrat kislotada, kaliy permanganat, permanganat kislotada, -2 permanganatlarda ham kislorod -2 va pirofosfat kislotada ham kislorod -2, ya'ni kislorod va metallar va vodorod bizga aniq har doim oksidlanish darajasi nechiligi. Qolgan elementlarnikini biz nima qilamiz? Shularga asoslanib topib olamiz. Mana misol uchun faraz qilaylik. Nitrat kislotadagi azotning oksidlanish darajasini topmoqchimiz. Bitta oddiy tenglama usulidan foydalanamiz. Ya'ni vodorodniki +1ligini nechinchi qoidadan bildik? Vodorodniki boshqa birikmalari, ya'ni metal masalar bilan birikkanda 5-chi qoidadan bildik. Vodorod metallar bilan bog'lansa -1, metal masalar bilan bog'lansa +1. Bu yerda metal mavjud emas. Metal bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lanayotgani yo'q. Shuning uchun ham bu +1. Kislorodnikini -2ligini nimaga asoslanib qo'yib oldim? 6-chi qoidaga. Chunki mana bu birikmalarda +2 va -1, qolgan barcha birikmalarda -2. Demak, -2 deb qo'yib oldim. Endi bularni tenglamasini, yig'indisini 0 ga tenglashim 2-chi qoidadan bo'lyapti. Ya'ni molekuladagi barcha oksidlanish darajalar yig'indisi 0 ga teng. Ya'ni qaranglar, bir dona vodorod +1 ni mana 1 deb yozdim. X ni yana X noma'lum son dedim, chunki azot bitta-ku 1X bo'lyapti-da aslida. Kislorodniki -2 ni 3 ga ko'paytirdim. 3 dona nimasi bor? Kislorodi bor. Yig'indisi nechiga teng? 0 ga teng. Bu tenglamani ishlasam X nechi chiqdi? +5 chiqdi. Demak, azotning oksidlanish darajasi nechi? +5 bo'ladi. Endi buni tenglamasiz usulda qanday topishimiz mumkin? Biz kislorodniki har doim minusligini bilamiz-ku. 3 ta kislorodni 2 ga ko'paytiramiz. 3 kari 2 nechi? 6. Bitta vodorodni zaryadini ayiramiz 1 ni. Nechi qolyapti? 5 qolyapti. Demak, bu 5 azotniki deb faraz qilsak bo'ladi. Endi yana bitta narsani aytib o'tib ketaman. Nitrat kislota qoldig'i bor-ku, NO3. Shu nitrat kislota qoldig'ida bir marta topdikmi azotni +5ligini? Hamma nitrat kislota tuzida azotni +5 deb olib ketishimiz mumkin ekan. Ya'ni natriy nitratda ham +5, temir 3 nitratda ham +5. Buni har birini topib o'tirishimizning hojati yo'q. Bir marta nitrat kislotada +5ligini topdikmi, uni hamma tuzida ham baribir +5 bo'ladi. Yoki bo'lmasam kaliy permanganat, kaliy nechi valentli? O'zgarmas, 1 valentli. Shuning uchun ham biz 4-chi qoidadan bilyapmiz. 3-chi qoidadan bilyapmizki, metallar birikmalarida o'z valentliklariga muvofiq va musbat oksidlanish darajasiga ega, ya'ni +1 deyman. Marganez esa X dedim, bilmayman hali nechiligini. Kislorod -2. -2 dan 4 ga ko'paytiraman, mana X ni qo'shaman va 1 ni ham qo'shaman. Teng 0. Chunki molekulada zaryadlar yig'indisi 0 ga teng bo'lishi kerak edi. Bular yig'indisi nechiga teng? 0 ga teng. Tenglamani ishlasam +7 chiqdi. Yoki mana bu tepadagidek oson usulda ishlab qo'ysam, qisqartirib ishlasam. Turkari 2 nechi bo'ladi? Kislorod 8. 8 dan bitta kaliyning valentligi 1-ku. Ayirsam qolgani 7 nimaga qolyapti? Bitta marganezga qolyapti. Demak, uni zaryadi +7 desam bo'ladi. Endi fosfor 2 ta bo'ladigan holat, ya'ni 2 ta atomli holatda ham ko'rib chiqaylik. Vodorodniki pirofosfat kislotada +1, fosforniki X, kislorodniki -2. Shuning uchun vodorod oksidlanish darajasini 1 kara 4, 4 dedim. Fosfornikini 2X dedim, chunki mana bu indeksiga x ko'payyapti. Kislorodniki -2 ni 7 ga ko'paytirdim. Yig'indi 0. Tenglamani ishlovdim, nechi chiqdi? +5 chiqdi. Ustiga +5 qo'ydim. Xohlasak qisqartirilgan usulda tenglamasi chiqsa, kislorodan boshlaymiz. 7 kara 2 14. 14 dan 4 ta vodorod, 4 kara 1 4 da ayirsam 10 qolyapti. 10 bu bitta fosforga tegishli emas-da, 2 ta fosfor-ku. Shuning uchun 2 indeksga bo'lsak 5 chiqadi. Shunday qilib topsak ham bo'ladi.
Endi shu yerda savol tug'ilishi mumkin. Valentlik bilan oksidlanish darajasi ko'p hollarda to'g'ri kelyapti-ku. To'g'rimi? To'g'ri kelyapti. Lekin bular farqi ham bor. Valentlik bilan oksidlanish darajasining bir-biridan farqi bor. Hozir mana shu farqlarni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Valentlik bilan oksidlanish darajasi qanday bir-biridan farq qilishi mumkin? Nima sababdan oksidlanish darajasi bilan oksidlanish darajasi valentlik ikkalasi bir-biridan farqlanadi. Valentlik nimani ko'rsatadi? Valentlik bog'ning karaliligini ko'rsatadi va bog'lanishlar sonini ko'rsatadi. Tartibini oksidlanish darajasi esa elektron oldi-berdini ko'rsatadi. Ko'p hollarda valentlik bilan oksidlanish darajasi bir-biriga mos keladi, lekin farqini hozir ko'rib chiqamiz. Ikkita holatga ko'ra valentlik bilan oksidlanish darajasi bir-biriga soni mos kelmasligi mumkin. Bular birinchisi, o'sha yerda donor akseptor bog' bo'lishi hisobiga valentlik oksidlanish darajasi mos kelmaydi. Masalan, mana bu yerda azot donor akseptor bog' orqali kislorodga bog'langan, valentligi 4, lekin oksidlanish darajasi plus 5. Mana bu yerda kislorod donor, uglerod akseptor bo'lganda 3ta bog' orqali bog'langan donor akseptor bog' ikkalasi ham 3 valentli. Lekin oksidlanish darajasi kislorodga -2, uglerodniki +2. Yoki masalan, nitrat kislotada ham xuddi azot bo'lish o'xshaydi singari, nitrat kislotada azotning valentligi 4, oksidlanish darajasi +5. Mana bu yerda 5 yozilib ketdi, 4 bo'ladi. Mana valentligi 4, oksidlanish darajasi +5. Gidroksoniy kationi mana bu kislorodning oksidlanish darajasi -2, 2 elektron olgan vodoroddan, valentligi esa 3. Ammoniy kationi azotning valentligi 4, lekin oksidlanish darajasi -3. Chunki bitta vodorod donor akseptor bog' hisobiga kelgan, xuddi gidroksoniy kationi singari. Mana demak, xulosa qilishimiz mumkin. Valentlik bilan donor akseptor, valentlik bilan oksidlanish darajasi qachon to'g'ri kelmaydi bir-biriga? Donor akseptor bog'li birikmalarda to'g'ri kelmay qolishi mumkin ekan. Va ikkinchi tomoni element qutubsiz kovalent bog'i bo'lsa ham valentlik bilan oksidlanish darajasi bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Masalan, O2 kislorod gazi. Bunda ikkita kislorod ham oksidlanish darajasi 0 ga teng, lekin valentligi 2 ikkalasini ham. Nimaga deganda ikkitadan bog'i mavjud. Bunga sabab element qutubsiz kovalent bog'i borligi. Valentlik 0 ga teng bo'lishi mumkinmi? Mumkin emas, lekin oksidlanish darajasi 0 ga teng bo'lishi mumkin ekan. Va valentlik faqat plus zaryad bo'lishi mumkin, ya'ni zaryadga ega emas, faqat plus son bilan ifodalanadi. Oksidlanish darajasi esa odatda minus son bilan ham, plus son bilan ham, 0 bilan ham ifodalanib ketaveradi. Yoki bo'lmasam, natriy peroksid. Nimaga kislorodning valentligi 2, oksidlanish darajasi -1 desak? Chunki mana bu bog'da natriy bitta elektronni kislorodga siljitgan, mana bu yerda ham natriy bitta elektronni kislorodga siljitgan. Natriydan kislorod bitta elektron olyapti. Lekin o'rtadagi bog'da elektron oldi berdisi sodir bo'lmaydi. Yoki bo'lmasam kaliy superoksid. Kaliy 2O4 deb yoziladi yig'ib. Biz buni grafik tuzilishini yozsak, mana bu kaliy kislorodga elektronni siljitgan. Mana bu kislorod bitta elektron olib qo'ygan kaliydan deb faraz qilinadi va -1 deyiladi. Mana bu kaliy ham bitta siljitgan, mana bu kislorodan bitta olgan deb faraz qilinadi va -1 deyiladi. Lekin o'rtadagi kislorodlar valentligi 2 bo'lgani bilan elektron oldi-berdi qilmaydi, chunki mana bu kislorodda ham elektron manfiyligi 3.5, mana bu kislorodda ham elektron manfiyligi 3.5, bu kislorodga ham 3.5, bu kislorodga ham 3.5. Mana bu bog'larda qutubsiz kovalent bog'lanishlar bo'ladi. Shuning uchun ham zaryad hosil bo'lmaydi bu bog'lar. Yoki bo'lmasam organik birikma etan. Etanda uglerodning valentligi 4, lekin oksidlanish darajasi -3. Nimaga desa, 3ta bog'da vodoroddan uglerod element elektron tortadi o'ziga, lekin bitta bog' qutubsiz kovalent bog' bo'lganligi uchun elektron oldi berdi sodir bo'lmaydi. Demak, valentlik bilan oksidlanish darajasi ko'pincha to'g'ri kelgani bilan, lekin bo'lak-bo'lak tushunchalar ekan va bir-biridan quyidagi ikki holat hisobiga farqlanishi mumkin deymiz.